Assalomu alaykum aziz do'stlar. Barchalaringizga hayit bayramlaringiz bilan yana chin qalbimdan tabriklab qolaman. Xudo umringiz uzoq bo'lsin. Albatta, qayerda bo'lsangiz ham Allohning panohida bo'lingizlar. Ya'ni bizning tilda aytganda hayitlaringiz qutlu bo'lsin deydi. Kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Hamotona idoton qati, hamotona burtbor zet muhim. Ya'ni Xudojon yanag'i yil xudo qarasa shu payt o'ynab kulib jetish har birimizga nasib qilsin. O'yin gulgi davasim yuzingizdan hech ham arimasin jigarlar. Albatta hozir video chiqarganimiz maqsad hayit kunim chiqarishga qaror qildim. Sababi o'yinimizda 183 ta biletimiz qapti. Kimdir o'yinga qatnashmoqchi bo'lsa, o'yinda opsh biletimiz soni 499 ta edi. Priz soni 62 dana, kimdir hali edi 500 rublga 100 ming rubl urib ketishdi. Yalanı prizimiz 100 bin rubl. Yani 20 binden var, 8 binden, 7 binden, 6 binden, 5 binden, 3 binden, 2 binden pul kalimetleri var. Allah 62 ta prizin egesi bol için pasagi rakamga 500 rubl taylayınızlar. Oyunga katnaşta devam etinizler, kartaga xurşet tep çıkadı. Ham otona burtbor izliyot mekhom. Bu ridigar ham otona idoton qati şeroy aloq. Yine bozi 26 raf sudas. Yani 26. oyunumuz keti yaptı. Bozi bay yak sadı. Hashto se donami premierda bilet tashmondas narxi bilet 500 rubl badelli pul be xavotir bechi bilet bigirin xudo xat maksimalni padishga chavat hamin begoni final sham megzaronim agar maksimalni padishga qilsangiz bugun oqshom finalimiz o'tadi hammangizga kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun bitta like bosingizlar shunday ekranimizdan ya'ni videomiz tarqalsin bexabar do'stlarga xabardor bo'lsin yana bir bor barchalaringizni kim yangi kirgan bo'lsa hayitlaringiz bilan tabriklab qolaman chin qalbimdan İlohim xonavodonlaringizga fayz va barakat hecham armasin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, umringizdan barakat toping. Xudo biringiz ikki bo'lsin, ikkingiz ming bo'lsin. O'ynab kulib yanagi yil shu payt yana o'ynab kulib jetish har birimizga nasib qilsin. Hamisha Allohning panohida bo'lingizlar, kisalaringiz pul to'lib jirsin deganlar. Hamotona bor edigar sihat salomatlik, hazor rahmat baroy dastgiriyaton. Xo'xshman deb yak ta'kta like azanton, biletga bigirin, bozib ishtirok qiling. Pansasim qatib mo'jiz soybi 100000 rubl shavet.